OLED bo'lgan telefonni internetini ishlatsa bo'ladi? Qaranglar, o'rgataman, lekin hech kimga aytmanglar. Layk, подписка bosib qo'yish esdan chiqmasin. Shunaqa ajoyib videolar o'tkazib yubormaslik uchun bir dona layk, komment, подписка sizdan, xizmat qilish bizdan. Bosdik. Qaranglar, demak, boshladik. Ko'zinglar oldida YouTube ishlab turibdi. Bu antenna ham chiqib turibdi. Ha, xo'p, OLED yoqamiz, Wi-Fi o'chiq, ko'rib turibsizlar. Endi qo'ng'iroqqa kiramiz. Yulduzcha решётка, yulduzcha решётка, 46 36 решётка, yulduzcha решётка, yulduzcha. Xo'p, birinchisiga bosamiz. Bosganimizdan so'ng mana bu птичка ni bitta yoqamiz. Yoqqanimizdan so'ng YouTube'ga qaytib kiramiz. Agar shu yerda hozir YouTube ishlaversa, bir dona layk sizdan. Обновить qilamiz. Ketdi, ketdi. Qani, bitta layk uchun. Va, nima deyapti?